Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, yaxshimisizlar? Alloh nurlar va barakalar yog'ilsin inshaalloh xonadonlaringizga. Biz bismillah deb Shvetsariyaga kirib keldik yana. Italiyadan Shvetsariyaga berishdi, yana qaytib Shvetsariyaga kirdik. Mana shunaqangi go'zal manzaralar sizlarga ilib qo'yaman, tog' orasidagi ko'lcha, ko'lchani atrofida uychalar yashayapti, jonivorlar. Barchaga yaxshi kayfiyat. Butun O'zbekistonni yig'latgan va o'zini nazariga qaratgan Hadicha qizimiz, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Kecha shu xabarni eshitdik va judayam yomon kayfiyatda bo'ldik. Alloh rahmat qilsin, sababini qilishdi. Ota onalari ham, butun vatanimizdagi insonlar ham duoda bo'lishdi, barcha qo'lidan kelgan ko'maklarini berishdi. Ko'rdinglar. Allohga kerak ekan, Allohni qadari. Ko'nmay ilojimiz yo'q, azizlar. Xuddi bir o'zimni qizimdek mehr qo'yib qo'ygan ekanmiz. Juda og'ir bo'ldi kecha. Stress bo'ldi. Eshitib judayam bir yomon ahvolga tushdik. Duo qilib oyoqqa turish uchun duoda bo'ldik. Allohning qadari ekan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Allohdan keldik va Allohga qaytguvchimiz. Shuning uchun bu kunlar, o'tayotgan umr g'animat. Do'stlar, birodarlar, barchasi bir-biriga g'animatdir. Shuning uchun yaxshi muomalada bo'lib, amal daftarlarini to'ldirib borish kerak yaxshi savobli ishlar bilan. Mana shunaqangi kurortli joylari ekan, dam oladigan. Tog'larning orasida. Chiasso degan joydan таможня dan kirib keldik. Endi Xudo xohlasa Shvetsariyaga qarab Luzenberg degan tomonga boramiz. Yuklarni tushirib olsak, keyin vallohu alam qayerga beradi. Shu Fransiyani sog'inib yuribman, yallamanman. Fransiyaga bersa, nur ustiga nur bo'lardi. Barchaga yaxshi kayfiyat, azizlar, duo qilib qo'yinglar Hadicha qizimizni haqqiga. Allohim ishqib jannatlaridan joy bergan bo'lsin. Juda azob tortdi qizimiz. Juda qiyin azob tortdi, boshidan o'tkazdi. Va foniy dunyoga rihlat bo'ldi. Ota-onasiga chiroyli sabr. Vatandoshlar, barchalarga yaxshi kayfiyat. Oldinda hali go'zal-go'zal manzaralar bizni kutmoqda. Albatta ilinib qo'yib boramiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh.